O'zbekiston fuqarolari eng ko'p vizadan atkaz oladigan 3 ta davlatni hozir men sanab beraman. 3-sidan boshlaymiz. 3-si bu Schengen davlatlari. Hamma hujjatlaringiz bo'lgani bilan Schengen davlatlari hozirda 27% ko'rsatkich bilan atkaz beryapti. Bu degani 10 ta odam vizaga topshirsa, 2 ta 3 tasi atkaz oladi. Ikkinchisi bu Angliya, ya'ni Buyuk Britaniya, UK deyiladi. UKda bu ko'rsatkich Schengendan 2 barobar katta. 56%, deyarli 56% ko'rsatkich bilan bu ikkinchi o'rinda turadi. Hujjatingiz zo'r bo'lsa ham vizadan atkaz olish ehtimolingiz bor va 10 tadan 5 ta 5,5-6 ta odam viza oladi. Buni qarang. Birinchisi hozircha bizda rekord, hali bu rekord menimcha buzilmaydi. Bu AQSh, Amerika Qo'shma Shtatlari hozir 64% ko'rsatkich bilan lider bo'lib turibdi. Bu vizada eng muhimi hujjatingiz ideal bo'lsa ham vizadan atkaz olasiz. Chunki hamma narsani suhbat hal qiladi. Qanchalik uveren bo'lsangiz, shuncha viza olish potensialingiz baland. Bu ko'rsatkichni bilmaydiganlarga videoni jo'natib qo'yish kerak, chunki zarar qilmaydi bilish.